Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana o'zgacha hammom pechka yasaganmiz. Bu hammom pechkamiz парилка qilinadigan hammomlarga moslashgan. Juda qulay qilib qilingan. Mana бачок i ham bor. Бачок iga suv quyib qo'yasiz, issiq turadi suvi. Endi qanaqa qilib парилка qiladi deganlarga juda oson qilib qilganmiz. Mana kranni burasangiz, пар chiqaradi резкий, mana hammomni ichini parxona qilib yuboradi. Xohlasangiz, bekitib ham qo'yaverasiz, mana to'xtaydi. Bu pechkamiz o'tin pechka, o'tin, ko'mirga moslashgan, tagida tortmalari ham bor. Shu hammomlarga qilingan. Bu pechkamizni narxiga kelsak, narxi 2,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка si mutlaqo tekin, faqat Xorazm bilan Qoraqalpoqqa chiqarolmayapmiz. Qolgan hamma viloyatlarga yetkazib beramiz. Shu ichida, narxini ichida. Keyin manzilimiz Farg'onani Chimyonida joylashgan. Agar mahsulotimiz yoqqan bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldirib ketamiz.